Hurmatli o'g'rilar diqqatiga, iltimos, videoni oxirigacha ko'ringlar. Video olmasak majbur bo'ldik, to'g'risi. Kecha mana biz uyda yo'q edik, o'g'rilar kelgansizlar, gap yo'q, молодец. Kelgansizlardagini o'zlaringcha mana oynani sindirib tashlagansizlar, keyin mana kesgansizlar, короче, eshikni брик qilgansizlar, mayli. Lekin mana nima? Ha? Mana nima? Buni nimaga chiqargan deb o'ylaysizlar? Ko'rga hassa qilib mana kaliti qo'yib qo'yibmizda, 24:7 yashada o'tiradi kalit. Просто insof bo'lishi kerakda, bir o'g'ri degan sal aqlliroq, sergakroq bo'lmaymi? U yoqqa qaramaydim, to'g'risida aql bo'lishi emasku. Sal insof bo'lishi kerak. Sizlar uchun mana sharoit qilib qo'yib, chiqqanda kuchuk boqqanmiz, boshqa qilganimiz yo'q, to'g'rimi? Tirikchilik, sizlarni ham tushunaman. U ham mayli, kalit ham mayli. Lekin mana nima? Alam. Ha? Ya odam nima deydi, bir kulgisilar nervi chiqadi. Bizlar ham qorong'ida yuradigan odam. Просто убитка da mana deraza ochiq turganda eshitdi bizni eshakni qulog'i bormi?